Yo, bismillahir rahmanir rahim. Mana darvozalar g'ullov bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli aka-ukalar. Mana bugun xudo xolasa bu darvozamizni olib kelib o'rnatdik. Ulug'norga olib kelib o'rnatishdirdik. Hurmatli aka-ukalar, bu darvozamizni sizlarga ma'lumot qilib berishdan oldin iltimos qilamiz, kanalimiz yangi bo'lganlar bitta like tugmasini bosib, bizning kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Ishlarimiz yoqqan bo'lsa, kimga shunaqangi darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, videolarimizni ulashib qo'yasizlar. Endi bu darvozamni sizlarga ma'lumot qilib beradigan bo'lsak, hurmatli aka-ukalar, eniga 361 bo'ldi. Bo'yiga 395 kvadrat metri, hurmatli aka-ukalar, 850 ming so'm olib kelib o'rnatib berdik. Hozir juda ham aksiya narxda ketyapti narxlarimiz. Hurmatli aka-ukalar, materialga keladigan bo'lsak, yo'llari 10lik shivillerdan bo'ldi, 10ga 5 shivillar, profillarimiz 6ga 4, 1.5 1.7 stena. Listlarimiz 2lik bo'lyapti akalar hozir. Mana 2ga 2 chaspaylarimizmi? Polni 2lik qalinlikda hurmatli aka-ukalar. Tepasi 60 santimetr joyi alohida ochilmaydi, eshigi 70 santimetr, 75 santimetr ochiladi. Zamoklarimiz Zubir Zamok, Islomustuz kanalda telefon qo'yinglarga, bonus sifatida qo'yib beriladi. Mana holatini ko'rib turibsizlar, darvozamizni juda ham ideal holatda chiqdi. Mashina o'tadigan qismi ham shivillar bo'ldi. 8lik shivillardan qo'yib berdik, hurmatli aka-ukalar. Buni kraskasiga keladigan bo'lsa, kraskasiga ham xudo xolasa garantiya beramiz. Rangi o'zgarmaydi. Zang chiqarmaydi, xudo xolasa mo kraspal, matvi kraska bu kraskamiz. Albatta gruntovkalar sachilgan. Xohlagan ranglardan tayyorlab beramiz. Xohlasalaring glansli, xohlasalaring matvi, xohlasalaring shokoladni, sizlar tanlovlaringa bog'liq. Kraskasining narxida farqi yo'q. Qilib beraveradi xohlagan rangda. Darvozamizni bitta ochib ko'rsatadigan bo'lsam sizlarga. Mana hurmatli aka-ukalar, darvozamiz ochilish holati juda ham chiroyli chiqdi darvozamiz. Toshni urvinga o'rnashdi darvozamiz. Mana ko'rib turibsizlar holatini. Juda ham chiroyli chiqdi. Tepasini ochib berdik, hozgina joyini setka qilib berdik hurmatli aka-ukalar. Orqa holati. Orqasi har doimgidek sentr zamok. Bizning kanalimizga obuna bo'lib, biz ishlarimizni kuzatib turganlar bilishadi. Orqasini sentr zamok qilib berganmiz. Yo'llari 3tadan qozildi. Qoqdi, bitonligini hisobiga chiroyli o'rnatdik. Bu yog'i ham xuddi shunday bo'ldi. Mashina o'tadigan qismiga mana bu yerlarga Kavkazga o'xshatib to'qib tashladik temirlarni. Mana holatni ko'rib turibsizlar aka-ukalar. Orqasi ham mokri, matvi kraska bo'lgan. Zamokimiz alohida orqadan qoplab qo'yadigani bor. Yana bir bor sizlardan iltimos qilamiz aka-ukalar, like deb ayamanglar, bosinglar, bizning videolarimiz keng tarqalishiga yordam bergan bo'lasa. Har birta odam ko'ryapti, lekin like bosmayapti aka-lar. Like bossalaring bizning videomiz keng tarqaladi, xudo xolasa bizga foydalaring shu tekkan bo'ladi. Like bossalaring hech qanday pul yechilmaydi sizlardan. Ana aka-ukalar, endi bu darvozamizni obshi summasi 12 million 500 ming so'mga olib kelib o'rnatdik. Akamiz Rossiyada turib zakaz berishgan edi. Mana darvoza qulluq bo'lsin aka. To'ylarga, yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Mana juda ham chiroyli bo'ldi. 15 kun, 20 kun davomida hurmatli aka-ukalar, olib kelib o'rnatib beryapmiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, charchamanglar.